أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolaga hamda sano, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo biz o'rganayotgan, biz sifatlarini bilib eshitayotgan juma kunlarida tanishayotgan jannatining amallarida mana shu jumada jamlagandek oxiratda ham jamlagan bo'lsin. Jannat yo'li bu bitta yo'l hisoblanadi. Jannat oliy daraja yuqori qarab turib ketaveradi. Oliy darajaga yetishlik esa biron bir amal bajarmasdan, biron bir ish qilmasdan shu bo'yicha eshigi ochilib xush keling deb kutib oladigan joy emas. Jannat bu darvozasini ochishlik va jannatga olib borishlik uchun bu yo'l shunday yo'lki, bizni nafsimiz xohlamaydigan va nafsimiz xush ko'rmaydigan narsalarni bajarishlik orqali jannatga yetib boriladi. Jannat oliy daraja bo'lgandan keyin har qanday oliy darajaga oliy juhud kerak, ya'ni oliy harakat, oliy intilish, qattiq tirishish va sabr, hulun sifatlari bilangina bu jannatga yetib boriladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdiki, jannat atrofi makorihlar bilan, sizni tabiatingizga xush kelmaydigan narsalar bilan o'raldi. Ammo do'zax esa sizni tabiatingiz aynan xush ko'radigan narsalar bilan o'ralgan. Alloh subhanahu va taolo jannatni yaratib, Jabroil alayhissalomga tomosha qilishlikni, borib ko'rib kelishni buyurdiki, bor dedi. Jannatni borib ko'rib kelib aytdiki, izzatingga qasam, bir odam bu haqida eshitadi-yu kirmasdan qo'ymaydi dedi. Albatta kiradi dedi. Keyin Alloh azza va jalla bu jannatni atrofini makorihlar bilan o'rab chiqdi. Makorih deb sizni tabiatingizga xush kelmaydigan ishlar bilan o'raldi. Bu tabiatga xush kelmaydigan ishlarni bajarishlik orqali jannatga kiriladigan bo'ldi. Borib endi bor ko'rib kechi deb Jabroil alayhissalom yuboruvdi. Jabroil alayhissalom bordida bu jannatga kirish mashaqqatligini ko'rib, izzatingga qasam, hech kim kirolmasa kerak deyapman dedi. Demak, jannatga olib boradigan yo'l bu mashaqqat yo'l. Mashaqqat degani faqat hayotni hamma qismi mashaqqatdan iborat degani emas. Sizni tabiatingizga xush kelmaydigan ba'zi narsalar bor. Aslida u sizni o'zingiz uchun nihoyatda foydali. Masalan, misol keltiradigan bo'lsak, ertalab hozirgi kunda 5:30 da uyg'onib, ba'zilar issiq suv, ba'zilar sovuq suvda tahorat qilib, bandot namozini ado qilishlari va ayniqsa qish bo'lgan paytda issiq o'rinni ichidan chiqib tahorat qilib masjidga qadam qo'yishlik, bu tabiatga xush kelmaydigan ishlardan bittasi hisoblanadi. Ayniqsa qishda issiq o'rindan chiqqingiz kelmaydigan bo'lsa, yozda yozgi charchoqlar bilan bomdodga turish nihoyatda qiyinlashadi. Sizni uxlayotgan uyqungiz atigi 4 yo 5 soatni tashkil qiladi.
judayam qattiq charchaganmiz. Judayam qattiq charchaganlikdan bu mehnatni orqasidan bo'layotgan charchoq, "Ke qo'y, sen qiynalib ketding" deb turib, shayton sizni quloqingizda vasvasa qilib turadi. Peshi paytda taomlanib bo'lganingizdan keyin avji uyqu bosadigan bir davrda peshin namozini tahorat olib kelib o'qishlik bu uyquni beliga tepadigan ish. Yoki bo'lmasa asr namozida judayam qizib ketgan ishlar. Ana shu ishlaringizni tashlab turib tahoratga o'tishlik. Shom paytda hamma yugurgan. Hamma ishini oxiriga yetkazaman deyapkan. Davrda siz har qanaqa katta ish bo'lsa ham shuni qo'yib tahorat olsangiz. Agar tahorat yo'q bo'lsa. Charchab tunda uxlayman degan bir paytda mana yoz kunlarida 11larda xuftonni o'qishlik. Bu tabiatga xush keladigan ishlar emas. Ana shu tabiatga xush kelmaydigan ishlarni yorib o'tilsa jannat oldida bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo buyurgan bu roza, Ramazon rozasi bu tutishlik oson emas buni. Ko'pchiligimiz o'rganib qolgan edik qishda. Ozgina vaqt tutib, hash-pash deguncha bir parta vaqt o'tib ketib turib, iftorda hozir bo'lib turib, tarovohlarni ham o'qib bo'lib uyga borsangiz, hali ancha-muncha vaqt bor. Siz ilgari uxlaydigan paytingizga qaraganda. Ammo mana yozga qarab surilib kelyapti. Yozni jaziramasida mevalar g'arq pishgan paytda, tepangizdan kun qizdirib turgan paytda, ayniqsa dehqonlarimiz dehqonchilik qiladigan bir pallada yoki har kuniga 5 mahal ovqat yeydigan odamlar kunni uzoyishlik munosabati bilan faqat saharlik va iftorlikka duch kelgan paytda bunda jasad azorlanadi. Jasadga bu narsa qiyin bo'lib tuyuladi. Go'yoki qorong'a bir narsani shu kuni kirgizmaydigan bo'lsa, tushni o'rtasida go'yoki bu jasad shu kuni tamom bo'ladigan kabi ko'rinadi u kishiga. Bu ham bir tomonlama mashaqqat. Alloh subhanahu va taolo zakotni farz qildi. Nisobiga bir kishining mablag'i yetadigan bo'lsa, zakot berish kerak. Va zakotdan tashqari sadaqalar, bular farz emas, nafl sadaqalar hisoblanadi. Bir odam juda qattiq mehnat qilib turib, peshona terisi bilan yugurib-yugurib pul topsa-da, ikkinchi bir qo'shnisi ishlashlikka qodir emas yoki ish topishlik uchun unda imkoniyat bu yo'q bo'lib turgan paytda buni qo'shningizga olib chiqib berishlingizni o'zi qiyin. Nima u ishlamas ekanda men ishlab turib tunni tun demay, kunni kun demaydi. Bola chaqamni oldidan uzoq-uzoq yurtlarda ishlab kelib turib, nega men u tekinxo'rlarga berar ekanman deb turib, quloqda shayton vasvasa qilib turgan bir davrda shu ishlab kelgan mablag'ingizning azgina sadaqasini chiqarishlik bu tabiatga xush keladigan ish emas. Alloh subhanahu va taolo haj ibodatini buyurdi. Hajga borishlik shayton uni qulog'in tegiga vasvasa qiladiki, uni o'rniga bir uchastka olmaysanmi? Yoki bo'lmasa balani bo'lak chiqarmaysanmi? Yoki bo'lmasa undoq qilmaysanmi? U etagingni qara, zaboring yo'q, uying to'kilib tushayapti, sen bir yil saroy sova. Hamdan uyini ko'ryapsanmi, remontdan chiqqan. Seni uyingchi, seni uying. Nima qilasan? Deb turib, bir vasvasa qilayotgan paytda, ha uni o'rniga bitta mashina kelarkan, yaxshi mashina. Shu hajga bir yil bormay qo'ya qolsan, uni o'rniga sadaqa ham qilyapsan. Esingdan iftorlik berding bir yil. Mana xudoylar qilib turibsan, va shuni o'zi bilan senga kechib oladi Alloh. Deb turib, shayton quloqni tegida vasvasa qilayotgan paytda, ya qo'y. Alloh farz qilgan ekan buni. Allohning baytini borib ziyorat qilishlik bu qurbi yetgan odamlarni burchi ekan. Alloh subhanahu va taolo mana shuni menga nasib qildi. Qurbim yetadigan qo'ygan ekan, bundan foydalanib qolishim kerak. Alloh taolo ertaga shuni mendan tortib olishi mumkin. Tortgan paytda
eski hammam eski tasga o'xshab turib, shu paytda borib kelsam bo'lar ekanda, mana hozir imkoniyatim yo'q deb o'tiribman. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bu shaytonning vasvasasi deb turib. Shu mablag'dan voz kechishlik, Alloh subhanahu va taoloning yo'liga sarf qilib, ham badaniy ibodat, ham moliy ibodat, ham bir tomonlama sayohat, bu hech qanaqa dinga aloqasi yo'q sayohatni. Lekin Allohning baytini ko'rib kelaman deb turib, bir kishi ketayotgan bo'ladigan bo'lsa, bu tabiatga xush keladigan ish emas. Go'yoki jannatni atrofi bu bir parda. Bu parda shunday bir pardaki, sizni tabiatingizga xush kelmaydi bularni bittasi. Yomon ko'radi. Nafsingiz istamaydi bu ishni. Nafsingiz yomon ko'rib turadi. Boshqa yoqqa burg'ingiz keladi. Shu pardani yirtishingiz kerak. Shu pardani yorib o'tishingiz kerak. Pardani yorib o'tgandan keyin pardani orqasida mahbub turadi. Siz o'zi aslida istayotgan narsa shu bo'ladi. Odamlarning tashqaridan tabiatiga xush kelmaydigan narsalar o'zi aslida durust deb topiladi. Ertalab tursangiz, ikkita uchta yigitlarni ko'rib qolas, bomdod namozi ketayotgan paytda yugurib yurgan bo'ladi. Nima uchun yugurasizlar desa, jasadga yaxshi, sog'lom bo'lasiz deydi. Rost jasadga sog'lomlik keltirar ekan, nega hamma yugurmaydi? Nega hamma harakat qilmaydi? Chunki uni orqasida foydalar kelishini u bilyaptidagin, shuning jasadini qiynayapti, jasadini qiynalishligini orqasida u kishiga baxt keladi. Sog'lom yuradi, sog'lom yuradi va tetik bo'ladi, shu kuni ham juda ham ajoyib o'tadi. Va dadil yuradi azonni kechgacha. Aslida uni o'rniga bomdod namozini borib turib, to'rt rakatni masjidda o'qib kelganini bundan ortiq. Lekin aytmoqchi bo'layotgan dunyoviy tomondan misollar keltiradigan bo'lsak, uni tabiatiga ham xush kelmasa ham shu ishni qilib yuribdi, chunki uni orqasida manfaat foyda bor. Demak, jannat odamni tabiatiga xush kelmaydigan narsalar bilan o'ralgan ekan, bizni tabiatimizga xush kelmayaptimi? Ana shu o'ralgan pardani yirtayoq, yorayoq, oshib o'tayoq, teshib o'tayoq. Shunda uni orqasida mahbub Alloh subhanahu va taoladan biz so'rayotgan mana shu o'tirganlarimizni hosilasi bo'lmish jannatni ana shunda inshaalloh biz topamiz. Lekin aslida bu juda ham oson, juda ham yengil. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda innaha lakabiratun illa alal khashirin. Bu namoz juda og'ir narsa deydi. Juda katta narsa deydi. Faqatgina Allohdan qo'rqqanlarga emas deydi. Mu'min banda agar iymoni baquvvat bo'ladigan bo'lsa, haqiqiy Allohga iymon keltirgan bo'ladigan bo'lsa, bomdod namozini shundoq turmasdan, ko'zi ochilmasdan Allohni eslaydi. Alloh subhanahu va taolo u kishi ruhini qaytarganligini eslaydi. Va alhamdulillah o'ldirib qayta tiriltirgan Allohga hamd bo'lsin degan kalimalar bilan boshlaydi. Ko'zi ochilmasa ham ko'zini uqalaydi. Uqalab turib ochib turib, lekin tili esa, qalbi esa uyg'oq u odamni. Tili Alloh subhanahu va taolaga hamdlar aytyapti. Qalbi esa Alloh subhanahu va taoloni yod qilyapti. Faqatgina uni ko'zini ochilishi qiyin bo'lyapti. Agar bu kishi borib-borib taqvo darajasiga, xoshiyin darajasiga yetadigan bo'lsa, ko'zi ham mashdan ochiladi. Balki tundalari yotayotgan paytda 2-3 soat uxlasa ham u kishini uyqusi kelmaydi. Hozirgi zamon olimlaridan, mana shu asrni olimlaridan shunday bir kishilar borki, kuni bo'yi 2 soat tunda uxlaydi, xolos. 2 soat uxlaydi. 2 soatdan nariga o'tmaydi. Nega ular odam emasmi? Ular robotmi? Yoki bo'lmasa boshidagi uyqu bezlarini, uni tanasidagi uyqu bezlarini oldirib qo'yganmi ular? Nega unaqa? Sababi ular Alloh subhanahu va taologa bo'lgan iymonlari oliy darajada. Iymon oliy yuqorida bo'ladigan bo'lsa, u kishining umri juda ham yaqin, umri nihoyatda qisqa. Ko'ringlar umringizni. Orqaga nazar solinglar, o'tdi, ketdi, bitti umringiz.
Kelajagingizga qarang endi. Kelajagingiz qanday o'tyapti? Kuningiz kuningizga, vaqtingiz vaqtingizga, soatingiz soatingizga ulanib ketyapti. Juda ham tez o'tyapti. Mana shu qisqa umrni ular zoya ketkizmay, oxiratdagi darajamni, jannatdagi darajamni yuqori qilay. Iloji boricha hisob kitobsiz qilib kiray. Mabodo 70 ming toifani ichiga kira olmaydigan bo'lsam, yengil hisob kitob qiladiganlarni, Alloh avf qiladiganlarni ichiga sirotdan yashin tezligi bilan o'tadigan odamlarni safiga kiray deb harakat qilishadi. Mana shu ulardagi taqvo bomdod namoziga ularni bemalol turg'izadi. Mumin banda Ramazon keladigan bo'lsa, nihoyatda quvonadi. Kim Allohning yo'lida bir kun roza tutadigan bo'lsa, u kishini yuzini dedi payg'ambar alayhisalom 70 yil do'zaxqa qiladi dedi. Bir oyni hisoblaydi. Bir oyni hisoblab turib, har kunligini qo'shib turib, nechi yillik yo'ldan yuzini do'zaxdan uzoqlashtirayotganligini bilatdagini u banda nima qiladi? Shu taomdan voz kechadi. Buni xursandchilik bilan kutib oladi. Yuragi qisilmaydi, balki umid qiladi. Boshqa kundagi nafillarni tutolmayotgan edim. U mendagi kamchilik edi. Bu Ramazon ro'zasini albatta men tutaman deb turib, xush kelding Ramazon, xush kelding Ramazon, marhabo deb turib Ramazon oyini kutib oladi. Unga tayyorgarlik ko'radi. U kishiga qiyin emas ro'za tutishlik. Ammo zakot beradigan kishiga keladigan bo'lsa, u aytadiki, Alloh subhanahu va taolo boshqa kambag'allarning ulushini, nasibasini menga qo'shib berayotgan ekan. Boshqa kambag'allarning haqqi bor. Lissaili val mahrum, so'rovchilar va Alloh subhanahu va taolo ularga bergan emasda ularni mahrum qilgan. Ana shu mahrum bo'lgan kishilarni haqqi meni ustimda ekan. O'zi meni oyligim topayotgan Alloh subhanahu va taolo qo'lini kiritayotgan bu oyda 100 tanga bo'lish kerak bo'lsa, 120 qilib beribdi. 20-si aniq meniki emas bu. Lekin Alloh menga yaxshilik qilmoqchi bo'lyapti. Shu 20 tangani kambag'alni to'g'ri-to'g'ri o'ziga emas, men orqali berib, ham meni savobga qoldirmoqchi, ham meni darajamni ko'tarmoqchi. Bu meni haqqim emas. Bu haqdan men tezroq qutulishim kerak. Tezroq egasiga olib borib berishim kerak deydi. Mabodo mahallangizga pochtachi kelib turib, falonchi uyi qaytadir. Ha nima? Bola chaqasi bilan Turkiyaga dam olishlik uchun Pekinga pitovka ketdi. Chaqiriq qog'ozi ketdi. Dedim bo'lsa iltimos shuni mana borib beraychi deymiz. Shuni mana borib beraychi deb turib, o'z so'y uchun tayyorlayveringlar deb turib to'rga chiqib olamiz. Lekin zakot berayotganda odam xursand bo'lib beradi. Bu meni haqqim emas edi, bu meni mablag'im emas edi bu. Bu kambag'allarni haqqi, bu kambag'al haqqi bor bunda deb turib, otki tezroq deb turib, bir kun ham tunatmaydi uyda. Men buni tezroq egasiga berishim kerak deb turib, xuddi u odam suyunchi beradigandek. Ha, suyunchi u odam bermaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda la nuridu minkum jazaa wala shukura. Biz sizlardan rahmatan, tashakkuran talab qilmaymiz. Sizdan talab qilmaymiz bizlar, chunki suyunchini behtob beradigan zot bor deyishdi ular. Jannatni ular ishonishdi. Shuning uchun u kishiga kelayotgan mablag'larda boshqalarning haqqi bor deydigan uni xursand bo'lib turib beradi. Yuragi qisilmaydi. Balki farzandlariga ham beradi. Mana bolani palonchiga ber, buni pulonchiga ber. Ro'zani puli ada deydigan bo'lsa, yo'q, ularga berilgan edi. Bizal orqali berilgan edi deydi. Qiynalmaydi mumin banda. Lekin shayton quloqiga aytadi, "Yo'q, bu unaqa emas" deydi bu. Bu seniki deydi. Bu seniki deydi, bilasanmi deydi, bir burchakni deydi, to'kilib yotganing deydi. Shu joyga ishlatilgan bo'ldi deydi. Allohni o'zi berib turibdi deydi, shu joyga boshqa joyga emas deydi. O'ylab turib to'g'ri aytyapti deb qo'yadi har zamonda. Yo'q, bunda kambag'alni haqqi bor. Mu'min odam xursand bo'lib beradi. Haj masalasiga kelgan paytda ham qiynalmaydi mu'min odam. Hajga borib keladigan bo'lsam, onamdan tug'ilgandek oppoq gunohsiz kelar ekanman deydi. Mabrur bo'lgan hajni mukofoti jannatda boshqa narsa emas ekan deydi. Payg'ambar alayhisalom aytganki, hajga borgan odam kambag'al bo'lmaydi degan. Faqirlik u kishidan ketadi degan edi. Men buni berar ekanman-da,
pul chiqararkanman de kambag'al bo'lmas ekanman, bu qanday bir ibodat, ham o'zim uchun ekan deydigan mo'min odam otilib chiqadi bunga. Kechikmaydi, buni kechiktirmay mo'min odam otilib chiqadi. Demak, mo'minlarga juda ham yengil, qiyin emas mo'minlarga, hamma amallar qiyin emas. Alloh azza va jallaning yo'lida biron bir ish bo'ladigan bo'lsa, hammasi u kishiga yengil ketaveradi, qiynalmaydi u odam hech qachon. Ammo jahannam esa buni aks. Qalbingizga nima kelsa, boshingizdagi miyangizga qanday fikr keladigan bo'lsa, shuni bajaraversangiz, hammasini bajaraversangiz, oldingizga chiqqan narsani urib ketaveradigan bo'lsangiz, unda jahannamni, do'zaxni cheti tabiatimiz yaxshi ko'radigan narsalar bilan o'ralgan. Shuni yaramiz, kiramiz va Alloh saqlasin, mana shu ahllar do'zaxga kirib ketadi. Alloh subhanahu va taolo bizlarni mana shu yomon yo'llarga, havoyi xohishimiz istayotgan yo'llarga yurmasligimizni nasib qilgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bizlarga jannat yo'lidan borishligimizni nasib qilsin. Bu jannat ahllarini, amallarini Alloh taolo yengil qilsin. Mu'az ibn Jabal payg'ambar alayhisalom oldiga kelib turib, ya Rasululloh, dullani ala amalin, menga bir amalga yo'llab qo'yingki, shuni agar qiladigan bo'lsam, Alloh taolo meni jannatga kirgizsa, do'zaxdan qutqarsa dedi. Payg'ambar alayhisalom qarab turdi, "Ey Mu'az, juda katta narsani so'rab oldingiz" dedi. "Jannatga kirib, do'zaxdan qutulib qolish bu oson emas" dedi. "Biroq" dedi, "Alloh yengil qilgan kishilarga bu juda ham yengil" dedi. Alloh subhanahu va taolo bizlarga ham bu jannat yo'lini oson qilgan bo'lsin. Banu bashar, odam bolalarining har birini ikkita o'rni, ikkita manzili bo'ladi. Ikkita joyi bor. Bitta joyi do'zaxda, bitta joyi jannatda. Har birimizning ichimizda joy ajratilgan. Do'zaxda ham siz uchun joy ajratilgan. Do'zaxda ham siz uchun, jannatda ham joy ajratilgan. Ikkala joyda ham sizning yeringiz bor. Alloh subhanahu va taolo yozib qo'ygan shu yerni. Mu'min banda jannatdagi yeriga bino quradi. Kofir banda esa, mushriklar esa, Allohni inkor qilganlar, Allohning kitobini inkor qilganlar esa jahannamga, do'zaxga o'ziga bino quradi. Mu'min banda do'zaxdagi quriladigan uyini vayron qiladi. Ammo kofirlar, Alloh saqlasin, jannatda quriladigan uyini esa ular barbod qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadi: "Ma minkum min ahadin illa wa lahu manzilan." Sizning ichingizlarda kim bo'lmasin, uni ikkita manzili bo'ladi dedi Abu Hurayra rivoyatlarida. "Manzilun fil janna va manzilun fil nar." Jannatdagi manzilasi hamda do'zaxdagi o'rni dedi. Ammo mu'min dedi payg'ambar alayhisalom o'zini jannatdagi uyini bino qiladi, do'zaxdagi uyini esa vayron qiladi deb payg'ambar alayhisalom aytdi. Endi bundan ham ochiqroq hadisga keladigan bo'lsa, payg'ambar alayhisalomdan Abu Burdata Abu Musa Abu Musa radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan ekan, Imom Muslimning rivoyatlarida: "Yaji'u nasu yawmal qiyamati minal muslimina bizunubin amsalil jibal fayaghfiruha Allahu lahum va yad'uha alal yahud wan nasara." Qiyomat kunida musulmonlardan bir to'p odamlarni olib keladiki, ular o'zi bilan birga bamisoli tog'dek gunohlar bilan keladi. Alloh subhanahu va taolo ana shu gunohlarni kechirsin va ularning gunohlarini Yahud hamda Nasoralarni ustiga yuklab qo'yadi. Payg'ambar alayhisalom boshqa bir hadisda esa: "Idakana yawmal qiyamati dafa'allohu likulli muslimin yahudiyan aw nasroniyan fayuqal hada fikakuka minan nar." Qiyomat bo'lgan paytda Alloh taolo har bir musulmonga bitta Yahud va bitta Nasronini beradi degan, mana shu seni fidokoring. Ya'ni seni o'rningga, seni tayinlab qo'ygan manzilingga boradigan mana bu bo'ladi deb aytadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda: "Tilkal jannatul lati nuritu min ibadina man kana taqiyya." Mana bu jannatni bandalarimizni ichidagi taqvodor bo'lganlarga meros qilib tayinlab qo'yganmiz deydi. Juda ko'p odamlar yaxshi joylardan yer olishlikni umid qiladi. Agar mabodo bir joyda yeri bo'ladigan bo'lsa,
u joyni yerlari narxi arzonlashayotgan bo'lsa, u yerdan tezroq qutulishlikka harakat qiladi. Mabodo shu yerdagi olib qo'ygan odamlarni ishi mahkamada ko'rilib, o'zlari hibsga tortilayotgan bo'lsa, u yerdan tanib ketadi, men unaqa yerim yo'q deydi. Men unaqa amaganman deydi. Alloh subhanahu va taolo hammamizga ham jannatdagi yerimizga voris bo'lishligimizni va jahannamdagi do'zaxdagi yerni boshqalarga, kofirlarga voris bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo hammamizga ham nasib qilgan bo'lsin. Jannat ahllari aksari zaiflardan iborat. Jannatga kiradigan kishilarning ko'pchiligi kambag'allar, zaiflar. Payg'ambar alayhisalom aytadi: "Ala ukhbirukum bi ahli al-janna?" Jannat ahllarini sizlarga xabarini aytaymi dedi. "Bala, ha aytingiz" dedi. "Qala kullu da'ifun mutada'if law aqsama 'ala Alloh la barrahu" dedi Payg'ambar alayhisalom. Har bir zaif odamlarning nazrida biron bir qadri yo'q. Ustidan kuladi odamlar. Har xil ishlarni yuklaydi unga. Odamlar umuman uni odam o'rnida ko'rmaydi. Ana shu odam dedi. Zaif odam dedi. Nochor odam dedi. Agar dedi, qasam ichsa Allohga, "Ey Allohim, mana bunday bo'lsin" deb aytadigan bo'lsa dedi. La abarrah. Alloh taolo albatta uni qasamini oqlab qo'yadi dedi. Uni qasamini Alloh taolo ro'yobga chiqaradi dedi. Boshqa hadisda payg'ambar alayhisalom aytadiki, "Quntu ala babil janna." Jannat eshigida turdim. "Fakana ammatun man dakhalaha al-masakin." U yerga kirib ketayotganlarning ko'pchiligi miskinlar ekan. Va ashabul jaddi mahbusun, boy odamlar esa shu yerda turishibdi. G'ayra anna ashabun nar qad umiru bihim ila nar, do'zax egalari esa do'zaxqa olib ketilgan buyurilgan edi. Bu degan so'z boylar kirmaydi degan so'z emas. Boylar ham do'zaxqa kiradi, lekin boylarga qaraganda kambag'allar tezroq kirib ketadi. Sababi ular yer yuzida obro'si bo'lgan emas. U kishilarni dardiga biron odam quloq solgan emas, shikoyati biron joyda o'tgan emas, balki oyoq ostida o'tgan. Odamlar u kishini odam o'rnida ko'rgan emas, lekin ular Alloh subhanahu va taologa judayam tavozuli bo'lishgan. Hamma kambag'allar emas. Kambag'allarni ichida ham Alloh subhanahu va taolo bo'yin egan kambag'allar, do'zaxga tushadigan kambag'allar ham bo'ladi. Va jannatga tushadigan boylar bo'ladi. Do'zaxga boradigan boylar bo'ladi. Va jannatga tushadigan kambag'allar bo'ladi. Bu faqatgina oldiroq kirishligiga sabab bo'ladi. Boy odamlar to'xtatilib qo'yilgan edi. Ya'ni ularning savol javobi bor. Ammo do'zaxga ketadiganlar allaqachon buyurilib bo'lgan edi, deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi. Do'zaxda kimlar ko'p? Do'zaxda kimlar ko'p haligi haqida payg'ambar alayhisalom davrida, ya'ni Abu Hurayrani davrida bahs bo'lib qoldi. Talash kimlar ko'p deyildi? Ba'zilar do'zaxda dedi, ayollar ko'p, jannatda erkaklar ko'p dedi. Shunda Abu Hurayra aytdiki, "Men dedi payg'ambar alayhisalomni eshitganman, jannatga kiradigan birinchi saf ni yuzi dedi. Qorong'i kechasidagi Badrni yorug'ligiga bir oy to'lin oy kabi bo'lib kiradi" dedi. "Undan keyingilar" dedi, "osmonda charqirab turgan, parqirab turgan yulduzlar kabi yuzli odamlar kiradi" dedi. Kirgan paytda dedi payg'ambar alayhisalom, kirgan paytda har bir erkakni ikkita ayoli bo'ladi. Har bir erkakni dedi, ikkita ayoli bo'ladi dunyo ayollaridan. Biz taniydigan yer yuzida yuradigan dunyo ayollaridan. Ammo huri ayollarga keladigan bo'lsak, Alloh azza va jalla har kimni o'zini qilgan amallariga yarasha beradi. Ammo dunyo ayollari esa bitta erkak kishiga ikkitadan beriladi" dedi payg'ambar alayhisalom. "U shunaqa ham chiroyli bo'ladiki" dedi payg'ambar alayhisalom. "Oyog'ini, boldirini, ichidagi suyagini ichidagi iligi ko'rinib turadi chiroyliganidan" dedi. Hadisning oxirida "Jannatda bitta ham bo'ydoq bo'lmaydi" dedi. Jannatda biron bir bo'ydoq bo'lmaydi. Hammasi uylangan, hammasini kamida ikkitadan ayollari bo'ladi. Bu ayollar haqida inshaalloh keyingi suhbatlarimizga qoldiramiz. Ayollarga nima bor? Nima bor jannatda? Siz bugungi suhbatni olib boradigan bo'lsangiz, "Xo'p, sizlarga ikkita ayollar ekan, bizlarga nima bo'ladi?" degan savollarga inshaalloh
kelasi jumalardagi suhbatlarimizda sizlar bilan tanishganmiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizga ham jannatu na'imlarni firdavsul a'lolarni nasib qilgan bo'lsin. Payg'ambar alayhissalom bilan birga, ashobi ikromlar bilan birga bo'lishini Alloh nasib qilgan bo'lsin. Tabiatimiz xush kelmaydigan narsalarni yengillik bilan bajarib, Alloh azza va jalla taqvodor bandalarga meros qilib beradigan jannatu na'imlarda jamlagan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bizni ortimizda qolgan oilalarimizga mana shu jannatni nasib qilgan bo'lsin. Bizni jumalarga kuzatib turib, biz kelguncha bizni kutib o'tirgan ahli oilalarimizni Alloh subhanahu va taolo jannatu na'imlarga biz bilan birga dohil bo'lishini nasib qilgan bo'lsin. Subhanaka Allohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la